bir bor ekan, bir yo'q ekan, och ekanda to'q ekan. Tog' yonbag'rida Qaynor buloq qishlog'i bo'lgan ekan. O'sha qishloqda Berdiqul ismli kishi yashar ekan. U dehqonchilik qilib kun kechirar, dastyor bo'lib qolgan qizlari Zumrad bilan Oygul mehribon otalariga yordam berishar, akil va baxtiyor yashar ekanlar. Ammo oilada o'gay ona Qumri va uning arzanda o'g'li Pardavoy paydo bo'libdi-yu, ularning tinchligi buzilibdi. Qumri o'z arzandasini erkalar, Berdiqulning topgan tutganini yedirar, qo'lini sovuq suvga urdirmay taltaytirib o'stirar ekan. Qizlarga esa sira kun bermas, ertadan kechgacha cho'riday ishlatar. Bechora qizlar o'gay ona dastidan bir lahza ham tinim bilmas ekanlar. Bu ham yetmagandek, o'gay ona qizlarini qarg'ar, jerkar, yalqov o'g'lini yonida turtkilab urar ekan ham. Zumrad bu xo'rliklarga chidab taqdirga tan bersa-da, singlisining o'ksik ko'nglini ko'tarish uchun ishdan bo'sh paytlarda o'rmondagi ulkan daraxt ostiga olib borib, erkalab, ovutib o'tirarkan. Ana shunday kunlarning birida g'aroyib voqea yuz beribdi. Bobojon, suvdan ichib nafasingizni rostlab oling. Rahmat ona qizim. Baraka topinglar qizlarim. Bobojon, siz kimsiz? Men to'ra sehrgarman qizim. Qo'lingdagi bilaguzuk chiroyli ekan. Bu bilaguzuk qadimiy ekanini bilasanmi? Qadimiy? Ha qizim. Bilaguzukning butun sir-sinoti mana bu ko'k ko'zida. U momomdan qolgan ekan. Bilaguzuk senga baxt keltiradi. Vaqti kelib hammasini tushunib olasan. Men momang Zumradni yaxshi bilardim. Ota-onang senga uni ismini qo'yib to'g'ri qilishdi. Qizim, bir iltimosim bor. Yaxshilab eshit. Meni sehrgar ekanligimni yovuz odamlar bilmasligi kerak. Ular o'z maqsadlari yo'lida hech narsadan tap tortishmaydi. Qizim, mana uni ol. Hech kim topolmaydigan joyga bekitib qo'y. Ol qizim, ol. Agar bu yomon odamlarni yoki devlarni qo'liga tushib qolsa, Qaynor buloq aholisi xarob bo'ladi. Ular tilsiz hayvonlarga aylanishi yoki iloni chayonlarga yem bo'lishi mumkin. Yaqinroq kelinglar qizlarim, yaqinroq. Hech kim uni topolmasligi kerak. Endi odamlar taqdiri qizlarim sizlarning qo'lingizda. Nima bu, bobojon? Bu hikmat chirog'i. Uning nuridan ilm, ma'rifat va hikmat taraladi. Lekin bu chiroq yomon odamlarni yoki devlarni qo'liga tushib qolsa, butun olamni uning nuri orqali kuydirib yuborishlari mumkin. Chiroqning qudrati beqiyos. Endi tushungandirsizlar qizlarim. Shuning uchun ham dev va uning gumashtalari bu chiroqni qo'lga kiritishmoqchi. Yodingizda bo'lsin. Devlarning ichida eng dahshatlisi bu qora dev. U chiroq meni qo'limda ekanligini biladi. Shuning uchun qizim, chiroqni senga berdim. Endi men ularni chalg'itaman. Adashtirib sarsoni sargardon qilaman. Albatta, sizlarni yordamingiz bilan qizlarim. Afsus, afsus. Shunday qilishga majburman. Endi men g'oyib bo'lishim kerak. Bardam bo'linglar qizlarim. Chiroqni ehtiyot
Bobojon, qayerdasiz? Opajon? Qoradev, sen meni birinchi topshirig'imni bajara olmagan eding. O'shanda baxt gulini yo'qota olmay, qora toshga aylanib, 1000 yil yer yuzida qolib ketgan eding. Keyin senga ikkinchi imkoniyat berilgan edi. Lekin bu safar ham odamlar qalbidan ezgulik va mehr muhabbatni chiqarib tashlay olmadik. Shunga qaramay, men seni va malaylaringni yana bir bor sinab ko'rmoqchiman. Yana bizga jon kirdi. Tirildik. Mening uchinchi va so'nggi topshirig'im shuki, sen Qaynarbuloq qishlog'idagi hikmat chirog'ini topib, yo'q qilishing kerak. Shu chiroq bo'lmasa, odamlar zulmatda yashab, itoatkor, himoyasiz maxluqlarga aylanib qoladilar. Ana o'shanda biz bu dunyoning egalariga aylanamiz. Sizlarga esa yana 1000 yil umr beriladi. 7 kun ichida shu ishni uddalasalaring omon qolasanlar. Aks holda yana toshga aylanasanlar. Ketdik. Yuringlar, xo'jayin, ketdik. Yuringlar. Oy, yashamagur, qumursqa. Eshitmayapsanmi? Yoqqa kela, yemillama. Oy, dugonam Shamsiya qayerda yashashini bilasanmi? Ha, qishloqni narigi chekkasida. Ha, borib unga tayinlagin. Ertaga shu paytda meni oldimga kelsin. Zarur ishlari bor ekan degin. Eslab qoldingmi? Yo'q, borishga qo'rqaman. U yerda bo'rbosar itlar bor. Nima deding? Yashamagur. Qanaqa bo'rbosarlar? Esingni yeb qo'ydingmi? Dangasa, boshqa bahona topa olmadingmi? Qoqqan qozudek qaqqayaverma. Bol tezroq borib aytib kel. Opajon, Gul. Opajon, men bilan birga yuring. Bora olmayman. Ko'ryapsan-ku. Ishim boshimda oshib yotibdi. Ehtiyot bo'l. Katta yo'lga chiqma. O'rmon so'qmog'idan yur. Tezroq yetasan. Mana bu qurtni ol, singiljon. Yo'lda shimarsan. Ehtiyot bo'l. Ko'lmakdan suv ichib yurma tag'in. Haliyam shu yerdamisan, jinqarcha? Sen nima qilyapsan, jinqarchani kattasi? Kirni kim yuvadi? Galaymasdan tezroq bor. Sen ishingni qil. G'irrom. O'zing g'irromsan. Yo'q, sen g'irromsan. Ko'zimni shamg'alat qilib aldamoqchi bo'lding. Aldiganim yo'q. Chizig'ini bosding-ku, g'irrom. Bosganim yo'q. Yordamchi bo'lmay ketlaring. Hali topshiriqni shunday bajaryapsanlarmi? Yalqovlar. Men bo'lsam la'natlangan qulday ishlayapman.
Cizg'anak bo'lishimga ozgina qoldi. Senlar nima ish qilyapsanlar o'zi? Ha, qubba o'ynayotgan ekansanlar-da, yaramaslar. Qachon aql kiradi senlarga, takasaltanglar. Kechagina qora toshga aylanib yotganlaring juda tez eslaringdan chiqibdi-da. Izlash o'rniga vaqtichog'lik qilyapsanlar. O'rgimchi. Xo'jayin bizga necha kun muhlat bergan edi? 7 kun. Xo'sh. Endi necha kunlik umrimiz qoldi? Hoy baqa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kunlik xo'jayin. Qanay chiqalam shu oy. Tirik qolish uchun nima qilishimiz kerakligi esingdami? Haligi qandaydir hikmat chirog'ini topishimiz kerak edi. Gapimni yaxshilab eshitdilaring. O'sha hikmat chirog'ini topish uchun bu qishloq odamlarni zudlik bilan qo'lga olishimiz kerak. Ha! To'g'ri shunday. Shunda biz o'z maqsadimizga erishamiz. To'ppa-to'g'ri. Xo'jayin, siz ham tashlab ko'ring. Ha, siz ham tashlab ko'ring. Hoppa. Qoyil xo'jayin, zo'rsiz. Ofarin. O'chira bosingni. Xo'p bo'ladi. Yana qubba o'ynayotganlaringni ko'rsam, ayab o'tirmayman. O'ynaymiz. Yoki shilliq qaynar buloq halqani yo'q qilib yuborsalaringga mayli. Ha, menga faqat o'sha hikmat chirog'ini topsalaring bo'ldi. Tushundilaringmi? Xo'p bo'ladi xo'jayin, xo'p. Ko'nglingiz to'q bo'lsin, topamiz. Ha, topamiz. O'sha chiroq ertaga qo'lingizda bo'ladi. Albatta qo'lingizda bo'ladi. Kim bor? Eshikni ochinglar. Voy! Kim bor? Shamsiya xola, eshikni oching. Oching eshikni. Qiziq ishlar bo'lyapti-da. Qishloqda Tojiboy, vahima qilmang. Hech qayerda yo'q. Tinchlikmi qizim? Va alaykum assalom. Shamsiya xolani izlab keluvdim, uyda yo'qlar. Qizim, uni butun qishloq qidiryapti. Albatta topiladi. Lekin u qayerda bo'lishi mumkin? Endi meni O'chira galim. olsanglar. Nima gap? Tush bu yoqqa. Seni galing. Biz tomonga bir qizcha kelyapti. Yo'g'i? Uni qo'lga olmasak, xo'jayin naq kallamizni oladi-ya. Ha, Sal hushyorroq bo'lish kerak. mendan o'tib ketolmaydi. Mendan ham qochib qutula olmaydi. Adashib qoldik, Olapar. Bor yo'lni top. Ha, qo'lga tushding. Qachaloq. Qochib bo'lsan. Qani ketdik. Olapar, yordam ber. Yuringlar. Xo'jayin xursand bo'ladigan bo'ldilar. Tezroq borib opamga. Alla bolam, alla yo, alla. Polvon bolam. Hey, shapillatmaysa, pardavonni cho'chitib, uyg'otib yuborasan-u yashamagur. Hey! Voy nima balo, qulog'ing karmi? Bu yoqqa kel. Imillama juvormak. Qo'lingni ko'rsatchi. Voy savli. Onangdan qolgan bisot shumi? Ha, bu almisodan qolganmiz-ku. U momomdan qolgan esdalik. Voy. Mana meni umrim momomdan qolgan bisotlarni ko'r. Baryaqal. Qashshoq eding.
qashshoqligincha qolasan. Allah bolam, Allah. Voy. Uchun ovozingni ko'pat. Olapar, Oygul qani? Yur ketdik. Ye? Ha, shu topda qayerga shoshib ketishyapti ular? Menga aytisharmidi? Qizlaringizni erkalab yuborgansiz. Taltayib o'zboshimcha bo'lib ketishgan. Olapar, shoshma Olapar. Oygul, qayerdasan? Xo'jayin, yana bittasini tutdi. Mana, chiroq qayerdaligini balki shu qizcha bilar. Bog'lab qo'y uni. Qani bu yoqqa ke? Qizog'imdan qochib qutulib bo'pti. Meni changalimdan qochib qutulib bo'psan. Ketdik, xo'jayin. Xo'jayin, qizcha sizni ixtiyoringizda. Mana bu toshbaqani ko'ryapsanmi? Ha? Bilasanmi u kim? U Shamsiya. Ahmoq xotin. Hikmat chirog'i qayerdaligini aytmagani uchun mana shu ahvolga tushib o'tiribdi. Sen gapimga kirasan, to'g'rimi? Sen aqlli, chiroyli qizsan. Qara, senga nima sovg'a qilmoqchiman. Ko'rib qo'y, qizaloq. Mana, chiroylimi? Qalay yoqdimi? Meni qo'limdan hamma narsa keladi. Ana ko'rdingmi? Seni malikaga aylantirib qo'ydim. Yana xohlagan tilagini bajo keltirishim mumkin. Sen faqat Hikmat chirog'i qayerdaligini aytsang bas. U chiroq buvamdan meros qolgan edi. Men bo'lsam uni yo'qotib qo'ydim. Bilasizmi, Nimadir dedingmi? Yo'q. Sen chiroyli qizsan. Aqllisan. Lekin menga afsus. Men seni tipratikonga aylantirib qo'yishga majbur bo'laman. Ana. Ko'rdingmi? 3 gacha sanayman. Sen menga chiroqni qayerdaligini aytasan. Yoki tipratikonga aylanib qolasan. 1 2 yarim. Tezroq o'yla. Voy boshim. Bo'la. Tezroq. Qochdik. Qayerdasanlar? Qizcha qochib ketdi. Voy qizlarim, xayriyat-ey. Xudoga shukr. Qayerlarda yuribsizlar? Mahluqlar meni o'ldirishmoqchi bo'lishdi. Nima? Ha, ular Hikmat chirog'ini izlashyapti. Bundan keyin yolg'iz o'zingiz o'rmonga borib yurmanglar. Xo'p. Har nima bo'lishi mumkin. Ot, o'rgimchak. Chizig'ini bosma, chizig'ini. Qo'yaver, otsan. Endi meni galim. Otaman. Yana To'g'ri. Chizig'ini bosma.
qaranglar. Yasha! Qachon aql kiradi o'zi senlarga takasaltan yalqovlar? Bitta ishni ham yapolmaysanlar. Shu paytgacha chiroqni topib kela olmadilaring. Topib kelamiz, xo'jayin, topamiz. Topamiz. Agar o'sha hikmat chiroqni topib kelmasalaring, hamma ishimiz chippakka chiqadi. O'zimiz bo'lsak umrbod toshga aylanib qolamiz. Xohlasangiz butun qishloq aholisini qo'lga olamiz. Foydasi yo'q. Bu qishloq odamlari sir boy bermas ekan, boshqa yo'lini topish kerak. Topamiz boshqa yo'lini xo'jayin. Gapingizga tushundik. Qani yurlaring, ketdik. Yurlaring Kelamiz tezroq. chiroqni. Qani, bo'linglar, tezroq, tezroq. Oltinlar, do'ru gavharlar, bularning bari meniki, faqat meniki. O'sha la'nat chiroqni yo'q qilsam bo'ldi, 1000 yil rohat farog'atda yashayman. Lekin qanday qilib? Faqat bir yo'li bor. Buning uchun anavi malaylaring so'zli bilan qishloqdagi eng ochoqot, yeb to'ymas, johil xotin qumurini qo'lga olishi kerak. U sen qochirib yuborgan Zumrad va Oydinning o'gay onasi. Yalqov o'g'li Pardaboyni Shamsiyani qiziga uylantirmoqchi edi. Lekin sen maqsadingga erishishing uchun qo'ynini pishog'oqqa to'ldirib, Zumradni o'z arzandasiga xotin qilib olib berishni aytasan. Shunda u senga chiroqni topib berishi mumkin. Men malaylaringga yo'lini ko'rsatdim. Hozir uni olib kelishadi. Sen o'sha johil ayoldan foydalan. Esingda bo'lsin. Faqat 4 kun qoldi xolos. 4 kun. Agar sen chiroqni yo'q qilmasang, chiroq seni ham, malaylaringni ham bir umrga gumdon qiladi. Esingda bo'lsin, esingda. Yo'q, bunday bo'lishiga yo'l qo'ymayman. Shuncha oltinu do'ru gavharlar nima bo'ladi? Voydor, qo'yvorga yaramas. Qayg'uga olib keldilaring meni, a? Qo'yvor dedim. Yer bilan gapqa qo'llaring. Og'zingdan qo'llaring kesib. Ochir og'zingni. Meni. Men seni qarg'ishlaringni eshitish uchun bu yerga olib keltirganim. Ha. Bu bo'ladi xo'jayin. Yuringlar. Ey nodon xotin, hali xursand bo'lasan. Men seni tashvishingni chekyapman. Bilaman, o'g'lingni kelajagini o'ylayapsan. Shamsiyani qiziga solchi qo'yganding, to'g'rimi? U qizini bermadimi? Bermadi. Butun qishloqni titib-pitini chiqarding. Shunda ham hech kim o'z qizini o'g'lingga ravo ko'rmadi, a? O'g'lim juda yaxshi bola. Beozor. Hoy, menga qara. Ha? Nima? O'shani yeb esingni yeb qo'ydingmi? Axir uni o'g'limni ko'rgani ko'zi yo'q, o'lguday yomon ko'radi. Meni ham ko'rgani ko'zim yo'q. Boshqa ilojing yo'q. O'gay qizingni nimasi yomon? Ha? Chiroyli, mehnat sevar, hattekin xizmatkor deyaver. Qalin puling yoningda qoladi-ku.
bir narsaga tushunmayapman. Bundan senga nima foyda? Xafa qilyapsan. Meni shunchaki senga, o'g'lingga jonim achyapti. Foyda emish, qanaqa foyda? Bir yaxshilik qilay degan edim xolos. Doim shunaqa. Odamlarga yaxshilik qilay deysan-u, ular shuning ham tagidan kir qidirishadi. Oy, qo'y, xafa bo'lma endi. Birdan boshim ishlamay qoldi. Hech narsaga tushunmayapman. Men halitdan yosh kelin kuyovlarga sovg'a tayyorlab qo'ydim. Voy, roziman. Faqat sen aytganing uchun roziman. Zumrad, hali sen shoshmay tur. Nega boshingizni oldingiz? Chiroyli gul ekan. bekorga qandaydir chiroq garov yoqib tortamiz dorga kimki bizga bo'lsa g'ov kimki bizga bo'lsa